Ayollarning ayollarga tarovehda imom bo'lishi. Savol. Assalomu alaykum hurmatli ustoz. Yaqinda diyorimizda Allohning rahmati bilan ayol qarilar ko'payyotidi. Shuning bilan Ramazonda tarovehda ayol qarilarimiz ayollarga imom bo'lib namoz o'qiydi. Bu to'g'rimi? Alloh rahmat qilsin. Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janobi Allohga bo'lsin. Shundaqla payg'ambarimizga, oila tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durud salomlar bo'lsin. Er kishi bo'lmay faqat ayollarla bo'lsa, farz namozda bo'lsin, tarovihga o'xshash sunnat va nafl namozlarda bo'lsin, ayollardan biri ayollarga imom bo'lsa bo'ladi. Yolg'iz o'qisimi bo'ladi. Buningda kangchilik bor. Jamoat bilan o'qish afzal, chunki jamoat namozi yolg'iz namozdan 20 necha hassa ortiq fazilatlidir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Ummu Varaqa radhiyallohu anhani uydagilarga imom bo'lishga buyurgan. Ayollardan biri imom bo'lsa, imom sapning oldiga chiqib turgandek, ayollarning oldiga chiqib turmay, birinchi sapning o'rtasida jamoat bilan bir qatorda turib o'qiydi. Hazrati Aisha va Ummu Salama radhiyallohu anhalar ayollarga imom bo'lib, ularning o'rtasida turgan. Hujayra binti Husayn rivoyat qilib deydiki, Ummu Salama radhiyallohu anha asr namozida bizga imom bo'lib, aramizda turgan. Ikrima rivoyat qiladi Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq degan: Ayol kishi ayollarga imom bo'ladi, ularning o'rtasida turadi. Rita al-Hanafiya rivoyat qiladi Aisha radhiyallohu anha farz namozda ularga imom bo'lib, ularning orasida turgan. Yahya ibn Said rivoyat qiladi Aisha radhiyallohu anha nafl namozda ayollarga imom bo'lib, ular bilan birga saf ichida turadi. O'rtasida turishi ikki tarafdagi jamoat bilan to'silib turishi uchundir. Ayol kishimi o'nlik qiroat bilan o'qiladigan namozlarni o'nlik ovozda o'qiydi. Agar mahramlardan boshqa yat kishi ovozini anglaydigan bo'lsa, pasrak ovozda o'qiydi. Allah eng to'g'risini bilguchidir. Fatvoda Dr. Abdul Aziz rahmatulloh. Fatvolar majmuasi 1-tom, 61 nomerlik fatvo.